O'zbekiston sharoitida 7 yil kafolat beriladigan elektromobil ko'rsatayim sizlarga. Tanishinglar, Geely Geometric C. Yetti yil kafolatdan tashqari yana bitta zo'r yoqqan tarafi to'liq zaryad bilan 550 km yurar ekan. Yana bitta zo'r tarafini aytaymi? Bilasizlarmi, Xitoydan kelayotgan mashinalarning hammasi yo o'sha Xitoy tilida yoki inglizcha. Bu bo'lsa hamma tushunadigan rus tilida ishlangan. Michelin balon va 18 diskelar bilan mashinamiz 0 dan 100 gacha 7 sekundda chiqadi. Oldi faralarini ko'rib, Range Rover esimga tushib ketdi. Qaranglar, juda ham chiroyli ishlangan. Polni LED, dalni, blizni hammasi LED. Undan tashqari oldida 360 gradus kamera, adaptivni cruise control. Ko'pchilikda mana bu narsa yo'q, adaptivni cruise control. Oldi bamperni juda ham chiroyli ishlab qo'yishdi. Mana bu jabralarni ko'rasizlarmi? Bu hammasi shamolni kesib tez yurish uchun mo'ljallangan. Undan tashqari oldida va orqalarda Paktronik sistemasi o'rnatilgan. Ko'rib turganingizdek, mashinamiz crossover. Juda ham chiroyli, tomi qora etirilgan, panoramali tom, faralarni qaranglar, chiroyliligini. Porsche Taycan'ni eslatadi. Yana bitta O'zbekiston sharoitiga moslanganini isboti, qaranglar. Zapaska bor. Ko'rasizlarmi, boshqa elektromobillarni ko'pida zapaska yo'q. Nasos qo'yib qo'yadi, yana qanaqadir gel qo'yib qo'yadi balonni yamashga. Bunda zapaska ham bor, ruski tekst ham bor, 7 yil kafolati ham bor. Xullas, o'zbeklarimiz bop mashina. Mashinaning ustki dizaynini ashy yorvorishdi, qaranglar, ruchkalarini. Tak, salon qismiga sayohat qilamiz. Salonga o'tirishinglar bilan o'zingizlarni juda ham qulay his qilasizlar. Mashinadagi eng qulay narsa bilasizlarmi? Labogi tushib turadi, head-up display deyiladi. Head-up display bor, i bu yerda kichkina displaychasi bor, bu yerda tezlikni ko'rsatadi, i bu yerda qancha zapas xod qolganini ko'rsatadi. Ruli boshqa elektromobillarga qaraganda ancha kichkina, ya'ni boshqarishga juda ham qulay. Sportivni mashinalarda asosan ruli shunaqa kichkina bo'ladi. Cruise control, adaptivni cruise control, multimedia tizimlari hammasi rulga o'rnatilgan. Klimat kontrol ko'rasizlar, ikki yo'l tarafga, o'ng tarafga alohida ishlaydi, chap tarafga alohida ishlaydi. Juda ham chiroyli. Boyga yetib o'tganimda hammasi ruski tekstda qilingan. 360 gradus kamerasi, 3D effektda, zo'r tarafi qaranglar. Buni o'zini video registrator bor ekan, ya'ni videoni saqlab yuradigan funksiyasi. Oldi tarafda umuman orqa, yon, oldi bak o'ylan tegidagi kamera hammasi video registrator ishlaydi. Undan tashqari ko'rasizlar, mana Eco Sport i Eco Plus tizimlarida mashina harakatlana oladi. Tarpetka qismini ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli. Mana bu bor-ku, material ekan. Buni rangi ham neobichni i deflektorlarni ko'rishingiz mumkin. O'rta tarafi, konsol qismlari, bezprovodnoy zaryadka, mana bu yerda selektorni qaranglar. Range Rover esa to'radi. Start stop knopka, ruchnoy knopka, avtomat ruchnoy, kichkina barchasi bor va avarinkasi ham juda ham qulay joyda joylashtirilgan. Bardachogini qaranglar. Panoramali tomda ko'pincha mana hamma narsa boshqa mashinalarda parda bo'ladi. Buni ko'rasizlar, qattiq detal ekan. Polni panoramali tom. Men oldi tarafiga e'tibor berishingiz mumkin. Achki qo'yadigan joyi, menga eng yoqqan joyi mana hamma bori. Bakoy cheti, ya'ni 223 dizayndagi qilib chiroyli qilib ishlangan. Sidenani qaranglar, dizayni juda ham neobichniy qilib ishlangan. Ayniqsa o'rtasidagi perforatsiyalari juda ham neobichniy, yengichi. Bunaqasini ko'rmagan edim. Anatomiyasiga qilib, o'tirishga qulay qilib ishlangan. Polni hamma narsasi elektron ishlaydi va abgreflari ham bor. Audio sistemasi Bose ko'rasizlar. Tak, abshiftka qismlari plastik, i qo'l qo'yadigan joylari kojadan ishlangan va metalitski akoprint qilingan. Mana bu yerda neon va yonadigan chiroqlari ham bor ekan. Oyna ko'taradigan fikluchatlari Audiniki o'xshab ketadi. Juda ham chiroyli joylashtirilgan. Ko'rasizlar, elektronli bakovoy. Bakovoyda men uje slipoy zonani ham ko'raman. Mashina menga to'g'risi yoqdi. Narx qiziq bo'lsa, kommentariyada plus qoldirib ketinglar. Qaranglar, yana bitta afzalligi, agar sizlar SST Motors avtosalonidan kelib, shu mashinani xarid qilmoqchi bo'lsangiz, 50% ni to'lab, 50% ni qolganini 1 yilga bo'lib-bo'lib muddatli to'lov sharti bilan ham xarid qilsangiz bo'ladi. Anu gap boru, olmay elektromobil buzilib qoladi degan akalarimizga mana shu videoni jo'natib qo'yasizlar. Mana marhamat, 7 yil kafolati bilan shu mashinani kelib xarid qilinglar. Video foydali va qiziqarli bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib qo'yamiz. Salomat bo'linglar.